73 bo'lib kelsin-a, aka bir qo'ng'iroq kelishib minasan. Yo'qsa keyin kelishib olaverasiz. Gaplashilaveradi-a. 7300 dollar puli bilan kelsa, pilismenisini qilib berasiz. Bo'ldi. Telefon nomer. Xo'p, hurmatli obunachilar, albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. 3-chi qismda Hyundai Porter avtomobillaridan sumka qildik. Zavodskoy propalisi ham bor, mana orqada turibdi. Hyundai Porter avtomobilining zavodskoy propalisi. Kia Bongo avtomobili Hyundai'da 2020 yildagi ishlab chiqarilgan Hyundai Porter'lar ham bor. Videoda ko'ramiz oxirigacha. Like bosib kanalga obuna olib qo'yamiz. Pastda nomerlar bo'ladi. Ya'ni 9608 raqami bo'ladi. Shunga bemalol qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 9608 ga Telegram'da yozinglar. Iloji boricha hamma yozganlaringizga aytib qaytaramiz. Reklamalar bo'lsa qabul qilamiz har qanday reklamalarda. Albatta chiroyli kommentariy yozib qo'yasizlarga umiddamiz. Mana ko'ryapsizlar bozor holati. Mashina yo'q, savdo yo'q. Narxlar pastlab qopti Farg'onada. Ya'ni ja baland bas. 2000 mana bu yerda ko'rdinglarmi? 2011 yildagini 12,5 ming deyapti. Deydi 12 ming atrofida bo'lsa berib yuboraman deyapti. Videoda ko'ringlar oxirigacha. Xo'p, gazellardan ham chiqarganmiz. Isuzular bor. Isuzulardan chiqarganmiz. Ko'p mashina oldingi sumka qilingan videolarda bor. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul xolis qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman degan akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterali 10-15 kilogram bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastakalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Xo'p, 2010 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter minaman deganiga Hyundai Porter avtomobili. Shu yerga nima qilgan aka? Yangicha vipiska bo'lgan bu ham mana. Ko'ringlar, tentga ruxsati bor, metani bor, balonlari yangi deb o'tilibdi. 2009. 150 2000 yurgan rol holatlari, orqada joy, o'rtada bor. O'zining motori 126 tali motorda. Sizda va ko'y qizida konditsioner bor, magnitofon ishlayapti. Elektropaket. Endi bor hisob. Arka balonlar iyi mi yakışıyor ki? Kaneye ki? Özür. Otuz dedi. Hayır mı? Evet, aynı. Ama en son da tabii ki gap yok. Yok be. Siz ona, siz arkada neşte maşina satılıp neşte maşina olma yaptı. Bana boz iki de maşina oldu siz arkada. Ana eshitdilaring, hurmatli obunachilar, bemalol sotishlaring mumkin mashinalarni. Metani bor mana. Nech pul narxi aka? 13 ming dollar. Kami bor. Kami kelishadi. Qancha qilishdi aka bozor? Hozir kelishib turdingiz-a, tashmasam. Tentga ruxsati bor, tenti bor ekan, metallari bor, balonlari yaxshi ekan. Kelishtirasizmi? Yangi, kelishtiramiz. Variant qila olamizmi? Aka, variantcha qiyroq bo'lardi. 10 mingni berib qo'yganini kelishsa bo'ladi. Ha, 10 ming berib qo'yganini kelishsa bo'laveradi. Telefon nomer? 584-0026. 584-0026. 90lik? 90lik. Qayerdagi mashina aka? Quvon. Quvon mashinasi rasxod yo'q. Barterga bor mashinaga? Yo'q, barterga yo'q. Faqat narxga ozmoz yetmagan kutib berasiz, xudo xolasa. Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz. Xo'p, yangilaridan so'raganlarga, hurmatli obunachilar, mana 2020 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili. Xolodilniklisi tayyor, yap yangi. Faqat metani ham bor ekan mana. Metani bor.
19-20. Airbaglar bor, mana ko'ryapsizlar, multirol. Multirol 370, 347 ming yurgan. Roli qizidi, sidana qizidi, bakoy qizidi. Audio sistemalari umuman boshqa tarafda mana ko'rinib turibdi. Konditsioneri bor, 33 tali motorda. Chexollar yangilangan, orqasida joy. Sudatchiklar bu yerda ko'rib turasizlar, akkumulyator. Xullas, poli tashlab qo'yilgan elektropaket, bakoy avtomatik qulflash kaliti olsangiz, o'z avtomatik sharaq qilib qulflanadi. Ya'ni yopiladi bakoylar. 20 aka. 19-20. Metani bor. Bu nechtalik metan? Metan qancha metan? 100 talikmi bu metani? Metani bitta. 100 talikmi? Ha. 150 talikmi? İki 85'likten. Aynı dedikçe su koşu bir uğraştı. Nerede kalmayı da ki? Neredeyse ya? Bu oldu. Hop, joyu bu aradan bana. Kalasayız bu yağdan. Yeşil bar açıp. Yük yükülesiyiz bu aradan bana. Barchaqan assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta sizlarga yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Akalarimiz o'z xizmatini taklif etadi, ya'ni dravelka yasab beriladi. Xohlagan turdagi dravelkalar yasab beriladi. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, Afsona TV'dan chiqdi desalaring, albatta skidkalarini qilib beradi. Ya'ni pastdagi ko'rib turgan mana bu tolqon holatiga keltirilgan bu makka juhorini sota holatida keltirilib, mana shunday holatga keltiriladi. Mana bunga o'xshagan apparatlarda ishlaydi. Bemalol ustaxonasi bor, o'z akalarimizda o'zlari yasashib, tayyorlashib beriladi. Xohlagan turdagi makka juhorimi, payami qizig'i yo'q, hammasini maydalab, xashak qilib chiqarib beriladi. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi, ishonar. Ko'rinishlar. Nech pul? 18 dan shu beramiz, kami bor. Bozor narx qildim. Ko'rishyapti. Ha, ko'rishyapti, sotganmiz yo'q hali. Hozir keldim. Ha, hozir keldik. 99 68 variant yo'q. Barter bor. Barter ham yo'q. Barter kelish o'ramiz. O'zbekiston mashina bo'lsa, Devo bo'lsa, barter kelish o'ramiz. Mashina qayerdik? Barterniki. Bo'ldi. Bosingiz. Dadil, dadil. Bo'ldi aka. Bo'lsa dadil, dadil qilamiz, mana. Assalomu alaykum. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili. Xo'p, Bartavoylisi. Qaysi aka? Ana egasi o'tiribdi. Xo'p, metallar boridan 285likdan 1 tonnalik Hyundai Porter avtomobili. Ko'raveramiz, chexollari bor. Mexanika, sidina qizida, bakoy qizida albatta. 336 ming yurgan konditsionergacha bor ekan, pollik, linom, chexol. Xullas, bor. Ko'rinishlari. Mashina holati. Chiroqlar ham yangi ekan mana. Ishqozi bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar, mana 2010. 336 ming yurgan. Orqasida spalnisi bor, chexol. Poli tashab qo'yilgan. Elektropaket. Tunkalar qoplangan. Metan zapaska balon bor. Nech pul? 12.5 dan tushiramiz. 12.5 dan tushiramiz. Yaxshi narx aytayotgan hurmatli obunachilar. 2000 adashmasam. 10'a 11 mi bu? Haa 11. 12 yarım yaş nakit yapsak ha? Motor?
126 TL. Metani bor ekan. Xolasiz, tarixsan qo'yib beraveramiz. O'zingiz qo'yib berasiz. Kelishtirib beraveradi, ha? Bo'l, tentga ruxsat bor, tenti yo'q lekin. Telefon nomer? 93lik 647 9119. Hurmatli obunachilar, mana ko'ringlar, mashinani ham yo'g'i joyida rasxod qilmaysiz ekan. Tayyor. 2010 ga 11, 12.5 ming baho aytyapti. Gideti 12 ming atrofida. Qo'ng'iroq qilishuradi. Shuni atrofida berasiz endi, ha? Kelishtirasiz. Afsona tipidan chiqdi desa, albatta skidka qilib berasiz aka, ha? Ikkita zapaska balonigacha bor. Telefon nomer aytdingiz. Mashina qayerdiki? O'zi Toshkentdiki, lekin shu yerda dokumenti turadi. Bo'ldi. Kelishib olgansiz u. Qarang lekin, chiqishadi, qo'ng'iroq qilishadi. Obunachilarim albatta ishqozlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. 2011 da 12.5 ming dollar deyapti mana. Afsona tibi hamisha ishlaydi. Choy poy ichmaydi hozircha. Bo'ldi. 2008 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Portier avtomobili so'raganlarga mana tiniqroqdan i balandroqdan. Ko'pchilik mana nariga unisidan farq qiladi. Balandiga qancha ekan uni? Bemalol ustida yursak bo'laveradi. 190. O, baland ekan. 1 tonnalik bu ham. Motori 122. O'zini motori 126 tali motorda aka. Mashina kosmetika bo'lganmi aka? Tanoq turibdi-yu. 2008. Elektropaketlar 349 ming yurgan albatta. Sidina Bakoy, ya'ni qiziydi, qish kunida buni ishlatsangiz bo'ladi. Kondisioner bor. Hozirgi momentda ishlasa bo'ldi. Orqasida joychi qo'llar qoplangan polni va sidirg'i. Ro'l regulovkasi, ya'ni pastga tepaga o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Elektropaket, Bakoy o'ngga chapga burish, i pult ishlaydi. Pulti ham bor ekan. İloji boricha tushuntirib o'tkazishga harakat qilyapman. Tayyor tent. Tenti bor, metan bor. Mana ramalarni ko'rsatamiz. Butun ramasi, moslar yaxshi. Faqat shu joyga endi bir donadan lak bosib yuboramiz endi. Chiqqanda o'shnaqa. Tunga qoplangan. Bemalol ustida yursa bo'lar ekan. Bo'ladi, birli banner qoplangan. Assalomu alaykum. Kino qilamiz-da, aka buni. Tak, metan bor mana. Albatta barchamiz uchun kerak bo'ladigan traverten xizmatlarini akalarimiz taklif etadi. Xohlagan turdagi, ya'ni 21-chi asr talabiga to'liq javob beradi. Ranglarni xohlagan rangda tanlashingiz mumkin, xohlagan gullarni qo'yishingiz mumkin. Ustalar o'zlarida, magazindan hech narsa sotib olmaysiz. O'zbekistonda qaysi burchagidan bo'lishingizdan qat'i nazar, albatta akalarimiz o'zlari tayyorlab, remont qilishib beradi. Hamda juda chiroyli holatga keltirib beradi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, Afsona tibidan chiqdi. Chiqqolni ko'ryapsizlar. Umuman boshqacha chiqqollar. Hop. Nech pul endi narx? 14 ming so'rayapti. 14 ming. Kami bor. 8 mingmi bu? 8. Mincha qimmat? Qimmat nimaga sabab? Mashina holatiga qarabmi? Nimasi endi? Tiniqligiga? Qancha qilishdi aka? Qancha qilish narxi? Qilishyapti-ku o'rtasida. Ha, kelishlayapti. Hali sotilgan yo'q lekin, ha. Xullas, kelishtirib beriladi. Aytilgan narxi boshqa, sotilish boshqa. Baribir hech kim aytganiga sotmaydi, to'g'rimi? Motor mos korobka yaxshi. Metani bor, tentga ruxsat bor, tenti bor. Hop, 14 ming kami bor, varianti bormi? Yo'q. Faqat naqa. Faqat naqa. Barterga mashina bo'lsa, Devo, Nexia, Cobalt, Gentra chiqasiga yo'qmi? Naqa. Faqat naqa. Telefon nomer? 91lik 125 90 92 raqamiga chiqib yurardi. Mashina qayerdiki aka? Quvani mashinasi. Umuman avariya bo'lib, kaltaygan joylari yo'q, ha? O'shancha mashinangizcha balandroq ham o'xshayapti, nariginga o'xshaganda. Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilsa kelishib olasiz. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo minaman deganlarga mana Zavodskoy propalisi. Juda ko'pchilik akalarimiz so'raydi. Zavodskoy propalisida mana. Tayyor propan, propanni kuyib yuraveramiz. I plus metani ham bor. Ham metanga, ham propanga. Tebash turkibiz.
1 tonnani albatta. Tentga ruxsatlari bor, ITNT bor. Konditsioner sidina va qo'ylar qiz edi. Konditsioner ishlaydi. 231 ming yurgan. Chixollari elektropaket. Tagida zashniki bor aka. Yildi deyim ona kena bizi. 231 min rolü yulukkası var. Orkada joy, ortada bar. Tepelerde joyları yan bara kena. Elektro paket. Ne çipul indi ki bu? 15 bin dolar. Kama var. Kaçan korda ki? Neç pul qilishdi? 13 ming? Bermadingiz. Qo'shilsa sotamiz. Ozmoz yetmasa kutib beraveramizmi? Ozmoz yetmasa kutib beraveramizmi? Yo'q. Gidetda bir 10 ming pul bor odamga? Yo'q, faqat naqd. Ha, faqat naqdga. Variantchi? Variant. Gentra Cobalt baribir yo'q, ha? Pul kerak xullas, ha? Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 722. 66-61 ga chiqishaveradi. Metanda ham yuradi, propanda ham yuradi. Bo'ldi, hozir motor mos korobkalarda rasxod yo'q aka. Xo'p, aloqaga chiqishadi. Hozir qayerdiki bu? Shahar Farg'ona. Farg'ona shaharniki, ha? Xo'p. Qiziq bo'lsa, qo'ng'iroq qilamiz, kelishtirib beradi, xudo xolasa. Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, Farg'ona mashina bozoridan Hyundai Porter avtomobillari, Kia Bongo avtomobillari iloji boricha ko'proq tanishtirishga harakat qilamiz. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili, ya'ni birinchi pozitsiyalarda chiqqanlar. Ko'proq bu avtomobillar bilasizlar, Qirg'izistonda juda ko'pchilik minadi. Tog'li hududlarga juda zo'r, qishloq xo'jaliklariga ham juda zo'r. Xo'p, qo'sh balonlisi, salarkami bu aka? Salarka. Salarka 23 talik, ha? Interkollar motori. Ha, interkollar. Barmoq qochilami aka? Bo'ldi. Orqasida joyi boridan. Interkoller motor ekan, 288 ming yurgan. Mejigar pul bor shekilli. Radar bor. Mejigar pulti bormi? Ha? Pulti bor, ha? Pulti bor. Radar uradi, bor. U ham ketadi. Hammasi ichida. Bo'ldi, radari ham olasiz. Ha. Qoladi radar. Bo'ldi. Bort uzunligi 285 lik, ha? Ya'ni u eskilar bilan nargilar bilan teng. Teng. İkide zapaske balonu bor mana. Resor qo'shtirilgan. Ya'ni yukka moslangan. Xohlasangiz, orqasiga persa buloq ketsangiz ham bo'ladi mana. Motor karobka hamma yo'g'iga to'g'ri. Motor mos karobka yaxshi aka. Motorni qishda qilib qo'yganmiz, yangi zamdasdan. Ha, motorni masini qo'yilgan. Tunka qoplangan, bemalol. Tent ruxsati bor. Tentchi? Tent yo'q. Tent top beralamizmi? Ha, tent seroq. Top yo'q, endi topsa bo'ladi. Qo'shib bersa topamiz, ha? Ha, topilar tent. Bo'ldi. Tentga pul qo'shib bersangiz, topib beradi. 7000 baho qilishyapti, hali nima? Ha, narxini 7000 dollar qilishyapti, berganingiz yo'q. O'zi 8000mi? Ha? O'zi 8000mi? 8000. O'zi narxi 8000. Qancha o'tib beraveramiz? Ha, ozmoz o'tib ham beraveramiz. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Hozir yaxshi yurishlari. Motorlar qishda qilingan, yog' yemaydi. Aha. Muska javob xadovoyni qilganman. Qilingan. Nechta pul atrofida beraveramiz? 7 atrofida berasizmi? 7 ning ichida? Shu 7.5 ham beradi. Qo'shsa beramiz. 700 mi, 500 mi kelishamiz? 7300 lar atrofida bo'lib qolsa-chi? Ungacha qo'shadi. 7300 ga qo'shadimi? Qo'shadi. Mo'jal 7.5 mi aka? A 73 bo'lib kelsin aka, bir qo'ng'iroq kelishib minisin. Yo'qsa keyin kelishib olaverasiz. Gaplashilaverasiz, ha? 7300 dollar puli bilan kelsa, pilis minisin qilib berasiz. Bo'ldi. Telefon nomer?
91'lik. 669. 40-33. 40-33. Hurmatli obunachilar, albatta Hyundai Porter avtomobil 7300 dollar. Pullaring bo'lsa kelinglar, bir minib ko'ringlar, yoqsa albatta olishlaring mumkin mana. Faqatgina sizlarga. Metanga endi qancha ketadi endi? Hozirgi momentda 1000 dollar pul bilan uje metan stropka qilib olsangiz ham bo'ladi.